Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Bugun O'zbekiston tarix fanidan 3-kurs tarix ta'lim yo'nalishi talabalari uchun Turkiston o'lkasi jadidchilik harakati va siyosiy harakatlar mavzusidagi darsimizni boshlaymiz. Demak, bugun mavzuyimiz quyidagi rejalar asosida amalga oshiriladi. Birinchi reja jadidchilik harakatining aynan Turkistonda vujudga kelishidagi shart-sharoitlar, Turkiston o'lkasi jadidchilik harakatlari namoyandalari, ularning milliy uyg'onishdagi tutgan o'rni va taqdirlari va uchinchi rejamiz jadid maktablari, matbuoti, adabiyoti, adabiy, ma'rifiy tashkilotlar haqida gapirib o'tamiz. Va to'rtinchi mashg'ulotda esa Turkiston o'lkasidagi yangi siyosiy partiya va tashkilotlar haqida to'xtalib o'tamiz. Xo'p, mavzu bo'yicha tavsiya etilgan adabiyotlar ekraningizda ko'rinib turibdi. Olboyev, Dolimov va jadid ma'rifatparvarlardan Abdulla Avloniyni Turkiy Guliston yoxud axloq asarini keltirdik. Bir qancha jadid ma'rifatparvarlarning o'sha tayinlanma asarlari chop etilgan, ulardan foydalanishingiz mumkin. Bundan tashqari Sharipov, Olboyev, Dolimov, Abdulaziz va Begali Qosimov kabi va bundan tashqari bir qator jadid ma'rifatparvarlar tarixi bilan shug'ullangan tadqiqotchilar, tarixchi olimlar va turli xil soha vakillarining jadidlar haqidagi tadqiqotlardan batafsil va kengroq o'rganib foydalanishingiz mumkin bo'ladi. Demak, mavzuni boshlashdan oldin biz vatan degan tushunchaga izoh berib o'tish lozim topdik. Vatan bu biz tug'ilib o'sgan zamin, kindiq qonimiz to'kilgan tuproq, bobolarimiz izlari qolgan ajdodlarimizning merosi va avlodlarimizga qoldiradigan yurtdir. Bevosita buni bekorga bu tushunchaga to'xtalib o'tmadik. Aynan 20-asrning boshida, 19-asr ikkinchi 20-asr boshida Rossiya imperiyasi tomonidan hozirgi O'zbekiston hududida mavjud bo'lgan O'rta Osiyo xonliklarini mustamlaka davlatga aylanib qolishi oqibatida Rossiya imperiyasining ustabid hokimiyat tizimi, o'sha mustamlaka hokimiyat tizimini o'lkada o'rnatilishi bu qaramlikni bildirardi va bunda vatan o'sha tug'ilib o'sgan zamin, milliy xalq, mahalliy xalqni o'sha juda ko'plab zulmlar ko'rganligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Va o'z navbatida shu o'rinda jadid ma'rifatparvari Abdulla Avloniyni ham tarbiya haqidagi to'xtalib o'tgan izohiga, bu shioriga izoh berib o'tmoqchimiz. Abdulla Avloniy aytadiki, tarbiya biz uchun yo hayot, yo mamot, yo najot, yo halokat, yo saodat yoki falokat masalasidir. Bevosita quyida yana to'xtalib o'tamiz. Abdulla Avloniyni o'sha ta'lim, tarbiya, oila kabi tushunchalar, oilada ota-onani o'rni kabi tushunchalar juda ham asarlarda keng yoritilgan va o'sha davrda, ya'ni 19-asr oxiri, 20-asr boshlarida Turkiston o'lkasida jamiyatda o'sha oilaning o'rni, tarbiyaning o'rni kabi masalalarga batafsil to'xtalib o'tgan. Biz ta'lim berish jarayonida tarbiyani ham bevosita birgalikda berib borishimiz uchun mazkur o'sha izohni o'zimizni hayot shiorimiz sifatida belgilab olishimiz lozim. Xo'p, demak, Turkiston o'lkasida jadidchilik harakatining vujudga kelishi, jadidchilik harakatining vujudga kelishining tarixiy shart-sharoitlar, o'lkani Rossiya imperiyasi tomonidan bosib olgandan so'ng, o'lkada mustamlakachilik siyosati yuritilgandan so'ng, O'rta Osiyoning mahalliy xalqlari turli hududlarda turli xildagi qo'zg'olonlar, qarshilik harakatlar orqali mustamlaka tizimini barbod qilmoqchi bo'ladi, lekin bunga erisha olmaydi. Biz o'tgan mavzularimizda alohida to'xtalib o'tdik. Misol uchun, Buxoroda o'sha Abdumalik To'ra boshchiligidagi qo'zg'olonni keltirishimiz mumkin. Qo'qonda Po'latxon boshchiligidagi qo'zg'olon, o'sha Oloy malikasi, undan tashqari o'sha Qurbonxon Dodxon tomonidan, undan tashqari Yetimxon qo'zg'oloni va Toshkentdagi o'sha Bobo isyoni 1892-yilda harakatlar, Andijondagi o'sha Dukchi Eshon qo'zg'olonlar.
bu qo'zg'olonlar tarixda juda ham bir iz qoldirgan, milliy ozodlik harakatlar iz qoldirgan bo'lsa-da, lekin qurolli harakat bilan Rossiya imperiyasini mustamlaka hokimiyati yo'q qila olmadi. Endi bir qator xalq ichidan chiqqan ma'rifatparvarlar aynan bevosita milliy ozodlik va demokratik o'sha fikrlarni yoyish uchun insonlarni o'sha ma'rifat orqali, ularni o'sha bilimini, ilmini oshirish orqali erishish mumkin degan g'oyaga ilgari suradilar va shu borada o'z harakatlarini boshlaydi. Endi bevosita jadidchilik harakatining o'rtasiga kirib kelishi o'sha Qrim tatar ma'rifatpari Ismoil Gaspariyning faoliyati bilan bevosita bog'liq. U kishi o'sha 1884-yilda Qrimdagi bog'chasaroyda birinchi o'sha jadid maktabiga asos soladi va Gaspariylik keyinchalik o'sha tez muddatda millat bolalarini tez muddatda 40 kun ishlab, safiya usulda, og'zaki usulda ta'lim tarbiya berish yo'lini topadi va o'sha yangi usul joriy etib, o'sha g'oyasini ilgari suradi. Va keyinchalik esa Ismoil Gaspariylik 1890-yil Toshkentga, keyin Samarqand, Buxoroga tashrif buyurib, bu g'oyalar O'rta Osiyoga kirib keladi. O'rta Osiyoda Turkiston jadid ma'rifatparvarlari o'sha Mahmudxo'ja Behbudiy, Munavvar Abdurashidxonov, o'sha Abdulla Avlomiy, Abdulhamid Cho'lpon va bir qator ko'plab ma'rifatparvarlar orqali esa Turkiston o'lkasida jadidchilik harakati paydo bo'ladi. Xo'p, endi jadidchilik harakati Turkiston o'lkasida o'zlarining shiorlarini belgilab oladi, oldilariga asosiy maqsad qo'yadi. Ularning shiori ozodlik, tenglik, adolat edi. Va o'z oldilariga Turkiston o'lkasi ozodlikka erishish, ozodligini qayta tiklash, ijtimoiy, iqtisodiy va siyosiy, madaniy muammolarni hal etishni o'sha tarafga etishda yagona yo'l deb, ma'rifatni yagona yo'l deb hisoblaydi. Bu orqali o'sha xalqni bilimli, ma'rifatli qilish orqaligina o'sha Turkiston o'lkasi aholisini ozodlikka erishish, tenglik, o'sha adolatga erishish, ijtimoiy, iqtisodiy, madaniy hayotdagi barcha narsalarni o'z iziga solish masalasini ilgari suradi. Jadid ma'rifatparvar bu o'z oldilariga qo'ygan maqsadi Turkiston o'shaning ozodligi uchun iqtisodiy, siyosiy, madaniy jihatdan keng aholini tayyorlash uchun o'z oldilariga bir qator sohalarda islohot o'tkazish kerak ekanligini tushunadilar. Va bu sohalar qaysilar? Ta'limda, dinda, masalan, tarix, san'at, teatr, adabiyot, matbuot ularning asosiy o'sha o'z maqsadlariga erishish yo'lidagi harakatlari mana shu sohalarda aholini bilimini oshirish, ma'rifatli qilish va shu yo'l orqali esa o'z o'sha maqsadlariga erishishni lozim topadilar. Xo'p, jadidlar o'sha dastur maqsadlar, o'z g'oyalarini ilgari suradi. Ular O'rta Osiyo o'shada mahalliy aholini juda ham ko'plik o'sha mutassiblikdan, loqaydlikdan, xaloflikdan chiqarish uchun ularga o'sha barcha o'sha beparvolik kabi tushunchalarni yo'q qilish uchun ular bor kuchlari bilan o'z islohotlarini amalga oshirishni kirishadi va bu maqsadda o'z oldilariga bir qancha ustuvor yo'nalishlarni amalga oshirganliklarini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Unga ko'ra, jadidlar o'z oldilariga maqsadlarga erishishni ustuvor yo'nalishlarini belgilab qo'yadi. Bu yo'nalishlar o'zida yangi maktablarni, tarmoqlarni kengaytirish, o'sha eski bir necha asrlar davomida shakllanib kelgan ta'lim tizimi o'sha mutassibga berilib ketgan faqat diniy tanlov qilingan ta'lim tizimiga yangi jadid maktablarni tarmog'ini kengaytirishni oldilariga eng katta maqsadlarni bittasi qo'yadi. Keyingi yo'nalish esa qobiliyatli yoshlarni chet elda o'qishga yuborish, o'sha paytda xorijiy tajribani almashish. Ular ancha o'sha davrlarda O'rta Osiyoga nisbatan boshqa qo'shma hududlar, o'sha Turkiya, Germaniya, Rossiya kabi shaharlarda, davlatlar hududlarida bu ilm fan juda ham rivojlanib ketgan. O'shaning uchun qobiliyatli yoshlar chet elda o'qitib kelish masalasini alohida o'zining ustuvor yo'nalishi bo'ladi. Keyingi ustuvor yo'nalishni ko'rsa, turli ma'rifiy jamiyatlar va teatrlar, teatr truppalarini tuzish masalasiga alohida e'tibor beradi. Xalqni o'sha paytda
mana shu ma'rifiy jamiyatlarni o'sha ilg'or o'sha g'oyalarni o'z maqsadlarini ilgari surish uchun targ'ibot qilishlarda yoki bo'lmasa teatr orqali xalqni o'sha madaniyatini, ma'rifatini, ongini oshirishga va ularni turli xil o'sha o'zlari uchun mana shu yangi bo'lgan tushunchalarni, o'sha hurfikrlik tushunchalarni singdirish uchun teatrlardan keng foydalanadi. Keyingi yo'nalish esa bu gazeta va jurnallar chop etish va gazeta va jurnallar o'sha matbuotga yo'lga qo'yib, o'z g'oyalarini xalqqa tezroq yetkazib berish va gazeta va jurnallar orqali mana shu o'zlari islohotlarni amalga oshirish kabi masalalarni ilgari surgan va yana bir yo'nalishlardan biri xalqni ongini yuksaltirish orqali milliy demokratik davlat tuzish. Bu hech qanday qurolli harakat bilangina emas, faqatgina o'sha xalqni o'sha o'z ongini, o'sha paytdagi siyosiy savodxonligini va milliy ruhiyatini oshirish orqali o'sha o'zlarini milliy demokratik davlat tuzish va qaytadan o'z mustaqilligiga qo'lga kiritish masalalarini ilgari surganligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Endi jadidlar, aynan jadidchilik harakati nima ishlarni amalga oshirdi va ularni jadidchilik harakatlarning ko'rinishlari qayerlarda namoyon bo'ladi degan savollarga ko'radigan bo'lsak, aynan bu davrga kelib jadidlar o'sha iymon e'tiqodi bu xalqni iymon erkin dasturxon to'kin jahonning taraqqiy topgan xalqlari kabi ma'rifatli bo'lishini astoydil istovchi ilg'or guruhlar jadidlar bo'lib, ular johil ruhoniylarga, ya'ni mutaassib din vakillariga, xonliklar, boshdoqliklarga va chorizm deydi, o'sha paytda Rossiya imperiyasi Turkiston siyosatiga qarshi edilar. Shu bilan birgalikda ular xalqni milliy ongini oshirish va o'zligini anglatish uchun eng avvalo ma'rifat, ilm, urf, odat, ilm urfoni ila o'sha erishish mumkin ekanligini ko'p bor ta'kidlab o'tadilar. O'sha millat, xalq qayg'usida yashovchi ziyolilar xalqni uyg'otish, ma'rifatdan boshqa qaror toptirish masalasini alohida ilgari suradilar. Aynan 1904-yil Buxoroda o'sha Turkiston o'lkasiga 19-asrning oxirida kelgan Ismoil Gasparaliga jadidchilik asoschisi hisoblanadi. Keyinchalik shu Buxoroga yana kelib bir qancha muzokaralar olib borib, aynan birinchi bo'lib o'sha Buxoroda Buxoro amiri bilan uchrashib, yangi jadid maktabiga asos solganligi, u o'sha paytda Amir Abdullahad o'sha hukmronlik davrida uning o'zini otasining nomiga Muzaffariya nomidagi o'sha jadid maktabini ochganligini ko'rish mumkin. Keyinchalik bir qancha hududlarda Qo'qonda Salohiddin domla boshchiligidagi o'sha keyingi ikkinchi maktabda ochilgan bo'lishi mumkin. 1899-yili Andijonda Shamsiddin domla, Toshkentda Manman qori jadid maktablariga asos solganligi bo'lishi mumkin. 20-asr boshi 1903-yil kelib Turkiston o'lkasida 102 ta boshlang'ich va 2 ta o'rta ta'lim jadid maktablari faoliyat yuritganligini ko'rish mumkin. Bundan tashqari o'sha 20-asr boshlarida jadid o'sha ziyolilari butun bir vatanparvar avlodlarni tarbiyalash maqsadida fidoyilikni ko'rsatgan va ularni qatoriga Mahmud Xo'jabekov, Sadr Nayli, Abdunavloniy, Abduruf Munavvar qori, Boboxon Salimov va boshqa taraqiy parvarlarni kiritishimiz mumkin bo'ladi. Mana quyida misol uchun bu tariqada jadid ma'rifatparvarlarimizni suratlarini ko'rib turibsiz va bular o'sha o'lkani taraqqiy ettirishdagi ma'rifatparvarlar hisoblanadi. Endi jadidchilik harakati o'zini harakatlari orqali ikkita katta davrga bo'linadi va bir necha bosqichlarga bo'linadi. Birinchi katta davr bu 19-asr oxir 90-yillardan to 20-asrning 1917-yilgacha bo'lgan o'sha Rossiyadagi bo'lgan o'sha davlat to'ntarish inqilobga qadar bo'lgan davrni o'z ichiga qamrab oladi. Bu 3 ta bosqichda amalga oshirilganini ko'rish mumkin. Birinchi bosqichda jadidchilikning shakllanishi va muntazam uyushgan harakat shakliga ega bo'lishi. Bu 19-asrning 90-yillardan o'sha 20-asrning dastlabki 5 yillik davriga to'g'ri keladi. 1905-yillarga ikkinchi davrda jadidchilik ikkinchi bosqichda jadidchilik harakatiga nisbatan tez va qarshiliksiz rivojlanishi. Bu bir
1905-1909 yillarda bo'lsa, uchinchisi jadidchilikning Rossiya imperiyasi tomonidan ozodlik, demokratiya va inqilobiy harakatlarga qarshi kurashni kuchaytirgan davrdagi rivojlantirish yo'li. Bu 1909-yildan 1916-yillargacha bo'lganini ko'rish mumkin. Ikkinchi davrda esa bevosita bu fevral inqilobidan keyingi jarayonlar, bu ham jarayonlar va 1929-yilgacha bo'lgan davr bo'yicha qamrab oladi. Bu ham 3 ta davrga bo'linadi. Birinchi davri aynan 17-yildagi fevral inqilobi va 17-yil oktyabr davlat to'ntarilishgacha bo'lgan davrda o'z ichiga oladigan bo'lsa, ikkinchi davr 17-noyabrdan 1924-yilgacha va uchinchi davr o'sha ikkinchi davrning 3-bosqichicha 1925-29-yillarda bo'lganligini ko'rish mumkin. Bular jadidlarning o'sha harakatning shakllanishi, ularning rivojlanish bosqichlari va siyosiy harakatlarga tus bera boshlaganligi bilan ikkita davr va 6 ta bosqichga bo'linganligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Endi jadidchilik sohasini jadidlar aynan Turkistonda ma'rifatparvarlik rivojlanishi dastlab ma'rif sohasida faoliyat olib boradi va unda nimalar amalga oshirildi? Ko'rishimiz mumkin. Jadid so'zining arabcha so'z bo'lib, bu yangi degan ma'noni anglatardi. O'sha paytda Turkiston o'lkasi aholisi uchun bu tushuncha yangi edi. Avvalo jadid maktablarida asos solganda bu maktablar bolalarni ikki yo'sinda savod chiqaradi, mukammal o'qish va yozishni o'zlashtirish. Shu bilan birga tezkor, satya, ya'ni tovush usuli orqali o'z bilimini, o'sha bolalar bilimini tezroq savodini chiqarish masalasida. Jadid maktablarda qat'iy nizom, tartib va intizom, dastur va darsliklar asosida amalga oshirish. Xabaringiz bor, 19-asrning o'rtalarigacha Turkiston o'lkasidagi maktablarni ko'radigan bo'lsak, bunda juda ham bir oxundlar, turli xil domlalar, imomlar tomonidan dars bergan, ular nimani bilsa o'shani o'rgatib ketavergan. Jadidlar esa bundan eskilik sifatida qarab, jadid yangilikda qat'iy nizom, darslik, intizom asosida hamma bir xil o'sha dars oladi va tezkor dars berish usullaridan foydalanganligini ko'rish mumkin. Yana bitta xususiyatni ko'rish mumkin. Ma'rifda jadidlar tomonidan birinchi marta partada o'tirib darslarni o'sha xarita rasmlardan foydalanish orqali uni o'rganish masalasiga alohida e'tibor berdi. Hozirgi o'sha maktablardagi o'sha partalarda o'tirib dars olish o'sha jadid ma'rifatparvarlar tomonidan asos solinganligini ko'rish mumkin bo'ladi. Ular tarixda birinchi bo'lib o'qituvchilik, kundalik, choraklik, yillik baholarni joriy etganligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi o'lkada. Va aynan jadid ma'rifatparvarlar tomonidan turli xil qo'llanma va darsliklar joriy etilgan. Said Rasul, Said Azimov, ustoz avval, Munavvar qori Abdurashidxonov, adibi avval, adibi soniy, tajvid, Qur'onni qiroat bilan o'qish usuli, oid qo'llanma yoki hojiyadiniya, o'sha shariat qonunlari to'plami, yer yuzi, usuli hisob, tarix anbiyo, tarixi islom, Abdulla Uloniyning birinchi muallim, Mahmud Xo'ja Behbudiyning o'sha qisqa umumiy geografiya, bolalar maktubi, islomning qisqacha tarixi, amaliyoti islom, axloqiy geografiyaga kirish, o'sha aholi geografiyasiga kirish uchun Rossiyaning o'sha qisqacha geografiyasi va boshqa asarlar. Agar e'tibor berib qaraydigan bo'lsangiz, o'sha paytda asosan jamiyat fuqarolar o'z o'rnini topish va o'sha ongini yuksaltirish uchun kerak bo'ladigan darsliklarni alohida diniy darslardan tashqari alohida o'qitilganligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Mana maktablar, o'sha maktab Toshkentning eski shahar qismidagi maktab hovlisidagi dars jarayonidan arxiv hujjatlarda saqlanib qolgan bu. Va aynan yuqorida aytib o'tdik, aynan Turkiston o'lkasida jadid maktablarning vujudga kelishi 1890-yil Buxoroda birinchi o'sha Kasbirali Abdulahadning uchrashi Muzaffariya nomli jadid maktabiga asos solgan bo'lsa, 98-yilda Qo'qon shahrida ikkinchi maktabga asos, 99-yilda aynan Andijonda Shamsiddin domla va Toshkentda Mannon domlalarga aytib o'tdi. Va keyinchalik esa Toshkent, Buxoro, Samarqand va Qo'qon, Xiva shaharlarida bu jadid ma'rifatparvarlarni, Turkistonga harakatlarni o'sha keng yoyilish uchun bu maktablar juda ham muhim rol o'ynaganligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Xo'p,
aynan 19-asr o'rta Osiyoda yangi usuldagi maktablar sonini keltirib o'tdi. 1911-yil kelib 63 taga yetgan, 1910 Toshkentda 24 ta jadid maktab bo'lganligini ko'radigan bo'lsak, 1917-yil kelib 100 ga yaqin yangi usuldagi maktablar. Bularning barchasida asosiy o'sha Turkiston xalqlari milliy ozodlik harakati g'oyaviy rahbarlar tomonidan o'zlarini g'oyalarini ilgari surgan va ular bevosita millatning yosh avlodlarini tarbiyalashga harakat qilgan. Ya'ni jadidchilik harakat namoyandalari va ularning faoliyatiga to'xtaladigan bo'lsak, ular juda ham ko'plab 20-asr boshiga kelib jadidchilik butun bir avlod o'lkaning ma'naviy sohada taraqqiyoti va milliy madaniy rivojlanishiga katta hissa qo'shgan namoyandalar o'sha o'z faoliyatini boshlab, turli xil hududlarda o'z faoliyatini boshlagan. Ular juda ham jonkuyar, asosan millat yaxshi ko'ruvchi, vatanparvar insonlar bo'lgan va ular aynan Turkiston o'lkasi xalqlarini milliy zulmni ko'rishi, o'zlariga zulmni ko'rishi va ularni o'sha turmush darajasi, yashash darajasini yaxshilash uchun o'zlarini jonlarini ayamagan kishilar sifatida tarixda qolganligini ko'rishimiz mumkin. Bu jadvalimizda ko'rishingiz mumkin. Aynan hududlar bo'yicha ma'rifatparvarlarning faoliyati. Mana Samarqandda Mahmudxo'ja Behbudiy, Abdulqodir Shukuriy, Said al-Siddiqlarni ko'rsak, Toshkentda Munavvar qori Abdurashidxonov, Abdulla Avloniy, Ubaydulla Xo'ja Abdulla Xo'jayev, Buxoroda Abdurahmon Sadr Naydli, Fayzulla Xo'jayev, Farg'onada Hamza Hakamzoda Niyodiy, Obidjon Mahmud, o'sha Abdulhamid Cho'lpon, Ibrat, buni asarlar orqali, ularning o'zlari yozib qolgan asarlar orqali alohida ko'ramiz. Xivada Boboxon Salimov, Polvon Yashoji Yusupovlarni ko'rishimiz mumkin. Bular hududiy bo'yicha jadid ma'rifatparvar bo'lib, o'z faoliyatlarini olib borgan. Mana ularni aynan yuqorida aytib o'tgan ma'rifatparvarlarni suratlardan tanib olishingiz mumkin bo'ladi. Xo'p, endi alohida to'xtaladigan bo'lsak, Mahmudxo'ja o'sha Behbudiyni faoliyat ko'rsa, mana shu Turkistonda jadidlar otasi nomini olgan. Turkiston O'rta Osiyo jadidlarining otasi maqomini olganiga juda ham ko'plab harakatlarni amalga oshirgan. Aynan Behbudiy o'zi juda ham ilmli inson bo'lgan. Faoliyat davomida o'sha millat va xalqni yaxshi ko'rgan, oddiy xalq turmush darajasini yaxshilashga harakat qilgan. Yosh millat vakillarini tarbiyalash uchun umumiy geografiya kursi, islomning qisqa tarixi, bolalar uchun kitob nomli darsliklar yozgan. Uning tashabbusi bilan Behbudiy kutubxonasi tashkil etilganligini ko'rish mumkin. Keyinchalik esa o'sha aynan uning taqdiri fojiaviy yakun topadi, ya'ni o'sha 1919-yilda Buxoro amiri uni bolsheviklar ayg'oqchisi deb ayblab, o'zining josimidan o'sha vafot etganligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Keyingi shaxsni ko'rishimiz mumkin. Bu kishi Munavvar qori Abdurashidxonov bo'lib, aynan Toshkentda tug'ilgan va Turkiston o'sha o'lkasi ozodlik, millat kelajagiga qayg'urgan ma'rifatparvar kishilardan siyosiy arbob ham hisoblanadi. Quyida to'xtalib o'tamiz. Bu kishini eng katta ko'rsatgan xizmati bugungi kunda siz tahsil olayotgan, sizni biz tahsil olgan va faoliyatimiz yuritayotgan O'zbekiston Milliy universitetining asoschisi hisoblanadi. O'sha butun Turkiston musulmonlari universitetining asoschisi hisoblanadi. Bu kishi ham faoliyat davomida bir qancha o'sha darsliklar muallifi hisoblanadi. Adibi avval, adibi soniy, muallimi og'zaki o'qiydi. O'qish uchun kitob, geografiya, Qur'on qiroat bilan o'qish, yer yuzi, Hurriyat gazetasining muharriri bo'lgan va keyinchalik esa o'sha Munavvar qori Abdurashidxonov xalq dushmani, Sovet davrida xalq dushmani ta'masini olib 1931-yilda Sovet hokimiyati tomonidan otib tashlangan va vafot etganligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Munavvar qori Abdurashidxonovning faoliyatiga ko'radigan bo'lsak, asosan o'sha xalqni o'sha ma'rifatli qilishga harakat qilgan. Abdurahmon Fitrat bu ham jadid ma'rifatparvarlarni juda ham jonkuyar insonlardan biri hisoblanadi. Aynan u kishining faoliyat ko'rsa 1917-yil apreldan 1918-yil martigacha Hurriyat gazetasiga muharrirlik qilgan. Fitrat o'sha paytda Chig'atoy Toshkentga keladi va Chig'atoy Gurungi nomli
ilmiy adabiy tashkilot faol yetakchisi bo'ladi va keyinchalik o'sha unga boshchilik qilgan. Aynan Abdurauf Fitrat Buxoro ma'rifatparvarlaridan hisoblanadi. Abdurauf Fitrat o'sha paytda juda ham ko'plab shaharlarda bo'lib, uning o'sha tashabbus bilan bir guruh iqtidorli yoshlar Istanbul, Berlin, Moskva kabi shaharlarga o'qishga yuborilgan. Buxoro maktablari uchun o'quv qurollari, darslik qo'llanmalar nashr ettirganligini ko'rish mumkin. Tarix fanini o'qitish, geografiya, tarix fanlarini o'qitish o'sha yosh avlod tarbiyasi juda ham muhim ekanligini alohida ta'kidlab o'tadi. Aynan bir qancha o'sha sharq tillarini yaxshi bilganligi va o'shalarni mukammal o'rganganligi va bu orqali esa juda ham ko'plab o'sha asarlarni muallifi bo'lib qolganligini ko'rish mumkin bo'ladi. O'sha aynan 1923-24 yillarda Moskva va Leningadda yaqin sharq tillari universitetida ishlaydi va turk, arab, fors tillari adabiyot yaxshi o'rganib, adabiyotlarni yoshlarga dars berganligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Aynan Leningrad davlat professorligiga saylangan. Abulfayz Xon, Bedel, Qiyomat, Shaytonning Tangriga isyoni kabi asarlarni yozib, chop ettirganligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Afsuski, Abdurauf Fitrat ham o'sha Sovet davrida qatag'onlikka uchrab, o'sha aynan Sovet davri qatag'onlik eng cho'qqisi bo'lgan 1930-yillardagi qatag'onlik to'lqiniga uchraydi va 1937-yilda xalq dushmani sifatida hibsga olinib, 38-Toshkent shahrida otib tashlanganligini ko'rishimiz mumkin. Xo'p, ma'rifatparvarlardan yana bittasi misol keltirishimiz mumkin. Said Nosir Mirjalolov fevral inqilobidan so'ng Said Nosir Mirjalolov Toshkentda tashkil etgan Sho'royi Islomiyat tashkilotining faol a'zosidan biri hisoblanadi. U kishi ham o'z faoliyati davomida aynan ko'plab o'sha siyosiy jadid ma'rifatparvarlar siyosiy faoliyatga kirganliklarini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Bu kishi ham keyinchalik esa o'sha Sovet davrida qatag'onlikka uchrab o'sha otib tashlanib halok bo'lganligini ko'rishimiz mumkin. Endi jadid ma'rifatparvarlari juda ham ko'plab faoliyatda matbuotchilikka alohida e'tibor bergan va matbuot orqali aynan Turkiston o'lkasi aholisini milliy o'sha demokratik ruhda tarbiyalash va ularni bilmini oshirishga alohida yo'nalish sifatida olganligini ta'kidlab o'tdik. 1906-yilda Ismoil Obidov muharrirligida Taraqi, shu yilda Munavvar Abdurashidov muharrir Xurshid, 1908-8-yillarda Abdulloh muharrir Shuhrat va Ahmadjon Bektemirov o'sha muharrirligida Osiyo gazetalari chop etilishni boshladi. Aynan Ismoil Obidov tomonidan chop etilgan Taraqi gazetasi 27-yilda chop etilishni boshlagan. O'sha bugungi kunda O'zbekistonda jurnalistlar kuni sifatida nishonlanganligini ko'rish mumkin. Bundan tashqari turli hududlarda 20-asrning birinchi yarmi boshlarida, masalan, Samarqandda Sadoyi Samarqand yoki Sadoyi Turkiston, Sadoyi Farg'ona, El bayrog'i, Kengash, Ulug' Turkiston, Turon gazetalari, Oyna jurnali, Hurriyat, Farg'ona sahifalar kabi o'sha matbuotda jurnal va gazetalar chop etilganligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Quyida ularni bugungi kunda saqlanib qolgan o'sha paytda chiqargan original holatda nusxalarni ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Mana Ulug' Turkiston gazetasi, o'sha paytda mahalliy tilda chiqilgan gazeta. Keyingisini ko'ra Turon gazetasi, bu mahalliy nashrlarni ko'rishimiz mumkin. Mana o'sha paytdagi eski o'zbek tilidagi nashr etilgan haqida. Xo'p, davom etamiz. Mana Turon gazetasi. Xo'p, mana Hurriyat gazetasining ko'rinishi mana shunday holatda chop etilgan. Najot gazetasi. Mana Najot gazetasini bugungi kundagi o'sha arxivlarda saqlanib qolgan. Kengash gazetasi. Mana Al-Izoh jurnali muqovasini ko'rishingiz mumkin. Bu jurnallar mana shunday muqovalar bilan chiqqan mahalliy jurnal hisoblanadi. Turk eli gazetasi. El bayrog'i gazetasi va o'sha bu ommaviy axborot o'sha matbuotning
namuna sifatida ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Endi jadid ma'rifatparvar adabiyot san'at sohasi o'ziga xos xususiyatlarini ko'radigan bo'lsak, bu davrda ham aynan adabiyotda bir qancha asarlar orqali o'sha xalqni jadid adabiyot yangi tizim kirib keldi. Misol uchun o'sha paytda jadid adabiyoti mumtoz adabiyotda farqli ravishda g'arb adabiyoti, roman, esse, hikoya, barmoq vaznlari, she'riyatda poetika shakllari kirib kelishi. Misol uchun jadid ma'rifatparvarlardan o'sha Abdulla Qodiriy o'zbek romanchilik asosi sifatida o'tgan kunlar asari, Mehrobdan chayon kabi romanlarni yozib, o'sha o'zimizni milliy adabiy merosimizga, o'sha adabiyot janrimizga romanchilikni olib kirganligini ko'rish mumkin bo'ladi. Va bir qancha o'sha paytdagi Yevropa adabiyoti, g'arb adabiyoti ham, san'ati ham bu yerga kirib kelganligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Mana ekraningizda siz mazkur sohadagi amalga oshirishlarni bilan tanishib chiqishingiz mumkin bo'ladi. Endi jadidchilik harakatining yo'nalishi bo'lgan jurnalistika, muorif, adabiyot san'atdan tashqari yana bir yo'nalish bor edi, bu xayriya ishlariga. Aynan Turkistonning 20-asr boshida ko'mak o'sha xayriya tashkiloti orqali o'sha bir qancha tadbirlarni amalga oshirganligini ko'rishimiz mumkin. Xo'p, jadid ma'rifatparvarlari aynan boya aytib o'tdik, yana bitta sohasi bu teatr edi. Teatr o'sha adabiyot, undan keyin teatr sohasi bilan Turkiston o'lkasi aholisini o'sha ma'rifatli qilishga qaratilgan o'z qarashlarini rivojlantirish masalasida alohida e'tibor bergandi. Misol uchun qarab ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Aynan ma'rifatparvarlar o'lkada madaniy hayot o'z ta'sirini o'tkazish uchun teatr tashkil qilgan. 1911-13 yillarda Samarqandda birinchi teatr tashkil etiladi va 1914 Toshkentda Turkiston teatri tuziladi va unga Abdullohning rahbarlik qiladi. Birinchi qo'yilgan asar bu Padarkush dramasi bo'ladi va Turan truppasi tomonidan o'sha turli joylarda gastrol ijodlar orqali bu juda ham ko'plab hududlarda bu o'sha Padarkush dramasi alohida bir necha bor qo'yilganini ko'rish mumkin bo'ladi. Ahmadxo'ja Behbudining o'sha Padarkush dramasi o'sha paytda juda ham dolzarb bo'lgan mavzulardan biri hisoblanib, oilada, jamiyatda oilani roli, ota bolani, tarbiyani nechog'lik o'sha muhim ekanligini, tarbiyasiz noqobil farzand keyinchalik bir qancha o'sha o'ziga tarbiyasiz bo'lgan o'rtoqlar do'stlashishi oqibatda esa turli xil o'z uyidan o'g'irlik qilishi va buni bilib qolgan o'z otasini jarohat yetkazib, hattoki o'z otasini o'limiga sababchi bo'lib qolganligini va bu orqali noshud, tarbiyasiz, ilmsiz bo'lgan bolani oxir oqibat qay ahvolga kelib qolish ekanligini millat vakillariga tushuntirish va yosh avlodning tarbiyasi bilan chuqurroq shug'ullanish kabi masalalarni, ta'lim, tarbiyani rivojlantirish va uni o'z o'rnida berib borish kerak ekanligini alohida ta'kidlab o'tib, shu narsani tushuntirmoqchi bo'lganligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Undan tashqari Turan truppasi a'zolari tomonidan mana shu paytda juda ham ko'plab bu Layli va Majnun o'sha teatri o'sha sahnalashtirilgan va uni qo'yish yoki bo'lsa g'arb madaniyati namunasi bo'lgan asarlarni ham aynan o'lka teatrlarida qo'yilganligini ko'rishimiz mumkin. Aynan Turkistonda yana bir masala, Turkiston o'lkasi yangi siyosiy partiyalarni tashkil etilishi, bularni jadid ma'rifatparvarlari Turkiston o'lkasi yangi siyosiy partiyalar tashkil etishda millat ozodligi, millat ravnaqi uchun kurashgan, tinch demokratik yo'l bilan kurashish va madaniy ma'rifiy islohotlar yo'li bilan bu soha natijalarga erishish kerakligini yaxshi anglagan va o'shaning uchun juda ham ko'plab o'sha mahalliy aholi vakillariga o'sha behuda qo'zg'olonlar ko'tarib qon to'kish yo'li bilan emas, ular siyosiy tashkilotga uyushib kelishish, aql farosatni ishlatish yo'li bilan amalga oshirish mumkin degan g'oyani ilgari surganliklarini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Mana bu yerda sho'royi islomiya tashkilotining tashkil etilishi aynan 17-inqilob davrida o'sha inqilobchilarning ozodlik, tenglik va birodarlik g'oyasi bo'lsa, jadidlarning g'oyasi esa ozodlik, tenglik va adolat g'oyasi. Mana shu g'oyalar mushtarakligida o'sha ular ham vaqtincha o'sha sovet hokimiyati bilan tarafida o'z islohotlarini oshirish uchun ulardan kelishuv shartnomalarini olib borganliklarini
ko'rishingiz mumkin. Mana keyingisi esa mana shu aynan Turon ma'rifiy jarayoni 17-yilda siyosiy tusga kirganligini va ularda o'sha Ubaydulla xo'ja Asadullo xo'jayev o'sha rais bo'lib faoliyat boshlagan, Munavvar qori ularning o'rinbosari bo'lgan, kotib bo'lgan Islombek Xudoyorov va ular o'z siyosiy faoliyatini boshlaganligini ko'rishingiz mumkin. Keyinchalik siyosiy jarayonlarda o'sha ular bir nechta yig'ilishlarda taqsimlab beriladi, hududlarni o'zlar ijroiya Turkiston, Toshkent shahar ijroiya qo'mitasi tashkil etiladi. Asadullo xo'jayev, o'sha Shayxon Tohirda, Toshpo'lat, Norbutabekov o'sha Ko'kchada, Zayniddin xo'jayev o'sha aynan Tevzorda va Abdusalamxon o'sha G'ani o'g'li esa o'sha Beshyog'och dahalarida qo'mitani boshlig'i etib tayinlangan ko'rish mumkin. Undan tashqari ular bir qancha yig'ilishlardan so'ng bir qancha sovet hokimiyati tomonidan tayinlangan, mutamlika hokimiyati tomonidan tayinlangan mansabdor shaxslar bilan Toshkent shahar rahbarligini almashtirib, o'rniga o'zlarining vakillarini qo'yadi va o'z navbatida ular o'z siyosiy faoliyatini davom ettirib, endilikda esa shu 17-yilda voqea bo'lgan o'zlarining mustaqil o'sha siyosiy faoliyatini boshlab va bu yo'l orqali o'zlarining mustaqillikka erishganligini ko'rishimiz mumkin. Mana Sho'royi ulamo tomonidan Toshkentda bo'lgan yig'ilishida ko'rilgan masala qurultoyi chaqiradi. Turkiston musulmonlari birinchi qurultoyi chaqirib, unda o'sha muvaqqat hukumatga munosabat, Rossiyada boshqaruv shakli haqida, ta'sis majlisiga tayyorgarlik ko'rish, Turkiston xalqlari milliy fuqaro boshqaruv idorasi haqida o'ylash, Turkiston diniy shariat muassasalariga, oziq-ovqat va urush munosabatlari, bu tashkilotlarning faoliyati va yer suv masalasiga alohida e'tibor berib, bu orqali ular o'lkadagi mavjud bo'lgan o'sha siyosiy tizimda siyosiy bo'lgan hokimiyat ular milliy davlatning asos solishga harakat qilganligini ko'rish mumkin. Mana bu jarayonlarda o'z aksini topdi. Keyinchalik esa Sho'royi Islomiyani Sulqanot va Sho'royi Ilomiya tashkilot alohida ajrab chiqadi va ular o'z faoliyatini davom ettirib, o'z navbatida bir vaqt o'zida Sho'royi Islomiya, Sho'royi ulamo tashkilotlari bo'linib ketadi. Keyingi semestrda bu siyosiy tashkilotlarni Turkiston muxtoriyati mavzularida chuqurroq o'rganib davom ettiramiz. Endi xulosa sifatida ko'rish mumkin, jadid ma'rifatparvarlar Turkiston o'lkasini aholisini ma'rifatli ongli qilib ongini oshirib, siyosiy faoliyatda ham o'zining yetakchiligini asrab qolishga harakat qilgan. Shu bilan birgalikda ular bir qancha tashkilotlar orqali o'z siyosiy faoliyatlarini boshlagan va xalqni o'sha milliy an'analarni tiklash, qadriyatlarini qaytadan tiklash uchun o'z faoliyatlarini milliy ma'rifatni oshirish, ta'lim tarbiya orqali amalga oshirganligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Kimda qanday dars bo'yicha savollar bo'lsa, marhamat, ovozlarni yoqib savollar berishingiz mumkin. Marhamat, kimda qanday savol bor? Rahmat kattakan, yaxshi tushundim. Tushunarlimi? Agar savollar bo'lsa, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Kechagina holaga to'liq javoblar bor. Agar 7-chi seminarimizdagi juda ko'p tushunmaganlarimni tushunib oldim. 7-chi seminar yozayotgandim. Yaxshi, agar savollar bo'lmasa, bugungi darsimiz shu bilan o'z nihoyasiga